Diqqat! Bugun musofirda Rossiyada yurgan barcha musofirlarni ishlik qilamiz. Chunki bugun 500 ta odamga ish bor. Rossiyaning Moskva, Moskovskiy oblast, Sankt-Peterburg, Voronezh, Nijniy Novgorod, butun ko'ryapsizlar, Rossiya territoriyasi bo'yicha hamma uchun, ham erkak, ham ayol, 18 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan hammaga ish bor. Eng qizig'i bunaqa stavka yo'q. Smenasiga 7000 rubl beradigan stavkani bilasizlarmi? Bilmasanglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Bizda shunaqa ish bor. Albatta like qarsa, bitta videoga like bosamiz va kommentariyada hajab Zuhriddin omad so'zini yozib qoldirsanglar, shuni o'zi bizga yetarli bo'ladi va bundan-da zo'r ishlarni chiqarishda davom etamiz. Demak, biz ma'lumotni boshladik. Moskva hamda Moskovskiy oblastida yurgan aka-opa singillarimizga 3 oy bazada turadigan eng ishonchli registratsiya xizmati hamda deport zapret tekshirish kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi ekrandagi raqamlarimizga aloqaga chiqing. Avvalambor assalomu alaykum, Zuhriddin musofir kanalini kuzatib borayotgan aziz obunachlarimiz, hammalarga xayrli kun deb qolaman. To'yib ish vakansiyasi 500 ta odam uchun, balki 1000 ta odamni ham sag'dira oladi. Chunki 1 emas, 2 emas, 3 emas, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 10 ta skaladda, 10 ta производство zavodda, 10 ta fabrikada ish bor akalar. Bunisiga nima deysizlar? Demak, eng birinchisini boshlab o'tamiz. Moskovskiy oblast, город Balashixada 18 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan ham erkak, ham ayol, ham семейный paralar uchun ish bor. Семейный komnatalar, kvartiralar beriladi отдельно. Bunisiga nima deysizlar? Juda ko'pchilik Zuhridan семейный komnata bormi, семейный borsa bo'ladimi deganlarga, ha, borsa bo'ladi. Bu ishimiz shunchaki pirog tayyorlash katta fabrikasi. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana biz granitsa borib kelyapmiz. Mana borib kelyapmiz. Qanday borib kelyapsizlar? Zo'r. Voditelь zo'r. Hammasi Yaxshi berdi, yaxshi. borib kelyapmiz, hammasi joyida. Mana hurmatli do'stlar, ko'rib turibsizlar, hamma o'zbek, tojik, qirg'iz akalarimiz granitsaga biz orqali chiqib kelishyapti. Kimga ishonchli mana shunday komfort mashinalarda granitsa xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu endi Ro'ziboy akamizga bemalol ekrandagi nomerlarga Zuhriddin musofir kanalidan desanglar, albatta sizlarga skidka bilan inshaalloh komfort mashinalarda olib borib kelishadi. Eng muhimi tanlovda adashmanglar. Ya'ni pirog ishlab chiqariladi xolos. Ya'ni o'sha joyda kimdir грузчик, разработчик, mana производство pirog Balashixada, Moskovskiy oblastida. Требуется сотрудники на позицию, потребность грузчик kerak, o'sha pechat qiladigan, kompyuterda o'tiradigan, upakovщик, sortirovщик hamma vakansiya bor. Xo'p, besplatno yotoq joy bepul, borib kelish bepul, spesodejda beradi. Registratsiya ham qilib beradi, lekin registratsiya pullik, stavkalik, bez объем. Bu Moskovskiy oblast Balashixada joylashgan. Demak, ish o'rgatiladi, 8 dan 8 gacha ish bo'ladi. Den, noch. Xo'p, yotoq bepul, obed bepul, forma bepul dedim. Borib kelish 15 minutlik peshkom yo'l. Oyligi birinchidan 15gacha oylaniga 28 ga 30 da beriladi. Xo'p, 16 dan 31 gacha oyligini 7-10 chiziladi. Demak, har 30-chi, har 15-chi chiziladi oylik. Bu degani har 2 haftada oylik. Xo'p, birinchi oyga smenasi 3500, ikkinchi oydan smenasi 3800 bu hamma uchun. Bez объем. Xohlagan odam mana shu pirog zavodiga, o'sha pirog ishlab chiqaradigan joyga borishingiz mumkin. Erkak, ayol, семейный komnata hammasi bor. Aynan Moskovskiy oblast Balashixada. Moskovskiy oblast patenti bo'lishi kerak, rus tildan xabaringiz ham hajab bo'lishi kerak. Bu yerda o'sha opt bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. Opt bo'lmasa ish o'rgatiladi. Endi bu birinchi vakansiya eng glавный. Bu yerga kamida 300 ta odam kerak. Hop, ikkinchi vakansiyamiz endi Leroy Merlin skala katta средний magaziniga hozirgi kunda voditelь shtabilor kerak. Shtabilor полный dokument bo'lishi shart. Moskovskiy oblastga. Bu Leroy Merlin Mitishida joylashgan, Moskovskiy oblast aytib o'tgandek. Smenasiga 7000-8000 rubl bez объем. Shtabilorchilar bormi? Tezda ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Oyligi 1 oyda 2 marta. Xo'p, 3-chi skalatimiz. Skalat kraska. Videosi ham turibdi. Bu metro Straginoda joylashgan. Bu Moskvada joylashgan. Moskva patenti bor, tezda aloqaga chiqinglar. Xo'p, bu yerda upakovщикlar kerak. O'sha kraska ishlab chiqaradigan zavod bu yer. Xo'p,
Bu yerda smenasi 3900 upakovchilik kerak. Kraskalarni o'sha upakovka qilish kerak. Bo'ldi. Boshqa hech qanaqa ish yo'q. Har 2 haftada oylik upakovka hamda stiker uradigan stikerchilar kerak. Smenasi 3900, bez, объем, maza qilib ishlaydigan, borib qatnab kelasizlar. Bu metro Stroginoda, bez проживание deyapti. Endi bu 4-skalatimiz Yandex Lavka skalati. Moskva, Sankt-Peterburg, Perm, Voronezh, Nijniy Novgorodda joylashgan. Hamma joyda bor degani. Hech ikkilanmasdan o'sha Moskva yoki Sankt-Peterburg yoki Perm, Voronezh, Nijniy Novgorod dokumenti bormi? Hech ikkilanmasdan ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Smenasi soat bay. Bu yerda ham bez, объем. 6 ga 1 grafik, 11 soat ish. Smenasiga 350 rubldan 390 rublgacha bez проживание, ya'ni qatnab borib ishlab kelaverasizlar. Uylarning oldida bo'ladi. Bu Yandex Lavka bilasizlar, Yandex Lavka bu ham Rossiya territoriyasida hozirgi kunda o'sha dastavkalarni yetkazib beradi. Moskvada smenasi 4300 ga to'g'ri kelyapti. Sankt-Peterburgda smenasi 4000 rublga to'g'ri kelyapti. Boshqa regionlarda esa smenasi 3850. Shunaqa har xil raznica qilishi mumkin, ozma-oz. Bu raznicani bilish uchun ekrandagi nomerga aloqaga chiqinglar. Xo'p, kladovshik, sborka zakaz, размещение tovar, upakovka produksiya, power yordamchisi, shunaqa vakansiyalar bu Yandex Lavkaga kerak. Yandex Lavkada o'sha joyda powerlik qilishingiz mumkin, upakovchilik qilishingiz mumkin, kladovshilik qilishingiz mumkin. Hamma ish bor, hamma vakansiya bor. Bu yerda ham har hafta oylik. Ko'ryapsizlar? Har hafta xohlaganligi bu mana shu Yandex Lavka skalatida har hafta oylik. Qolgan joylarda har 2 haftada oylik. Xo'p, demak bu ko'ryapsizlar 4 ta vakansiyani hozir men aytib o'tdim. Bu haqida yana kimga to'liq ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlar turibdi. Hoziroq aloqaga chiqinglar. Rossiya territoriyasi bo'yicha hammaga ish topdim bugun. Даже semenniy komnatalargacha berishadi. Kvartiralarni ko'rdinglar, yotoq sharoitlari xudo xolasa hammasi zo'r. Shuning uchun mana shunaqa pirog zavodga birinchisi xohlaganlar pirogga boringlar, kraskaga boradiganlar kraskaga yoki Leroy Merlinda voditelь shtapelari bo'lsa tezda aloqaga chiqinglar 7000 rubl yoki o'sha kim xohlasa xohlagan ishiga borishi mumkin. Mana shu ishlar juda ko'p ish bu yerda. Kimga qaysi bir yoqqan bo'lsa, ekrandagi nomerlardan yana o'zingiz uchun to'liq ma'lumotni olib, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana sizlarga yangilik, mana sizlarga yangilikni bombasi bo'ldi. Albatta videomizni like bosamiz, ko'proq komment yozamiz va videoni Rossiya territoriyasida ish qidirib yurgan aka opa singillarimizga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlar bilan har doimdek Zuhriddin Musofir bo'ldi. Zuhriddin Musofir kanali yangi ish chiqarishdan to'xtamaydi. Sizlar albatta podpisatsiya tugmasini bosib, Zuhriddin Musofir kanalini kuzatib